O'zbekiston Respublikasining probatsiya to'g'risidagi qonuni 47-modda probatsiya nazoratidagi shaxsning ijtimoiy psixologik qiyofasi. Shaxs probatsiya hisobiga qo'yilgan kundan e'tiboran 10 ish kuni ichida tuman shahar probatsiya bo'linmasi xodimi va mutaxassis psixolog tomonidan probatsiya nazoratidagi shaxsning o'ziga xos alohida belgilarini, ruhiy xususiyatlarini hamda xulq-atvorini baholash natijalari asosida uning individual ijtimoiy psixologik qiyofasi tuziladi. Probatsiya nazoratidagi shaxsning ijtimoiy psixologik qiyofasida shaxsga doir ma'lumotlar, shu jumladan shaxsga doir maxsus ma'lumotlar aks ettiriladi. Probatsiya nazoratidagi shaxs mutaxassis psixolog tomonidan har 3 oyda bir marta suhbatdan o'tkazilib, suhbat natijalariga ko'ra probatsiya nazoratidagi shaxsning ijtimoiy psixologik qiyofasiga tegishli o'zgartirishlar kiritiladi. Probatsiya nazoratidagi shaxsning ijtimoiy psixologik qiyofasidagi ma'lumotlarning haqqoniyligi uchun tuman shahar probatsiya bo'linmasi xodimi va mutaxassis psixolog shaxsan javobgar bo'ladi.